o'z biznesingizni rivojlantirishda davom eting va Olmos guruhiga qo'shiling. Ergashishga o'rnak bo'ling. Sizning daromadingiz o'smoqda. Olmos jamoasiga qo'shiling. Sizning yetakchi tajribangizning dalidir. Endi siz yetakchilar uchun yetakchiga aylanasiz. Bu shuni anglatadiki, siz kamida 6 ta direktorni ko'tarishingiz mumkin edi va endi bu yutuqlarni yanada rivojlantirish va rivojlantirish, bilim ko'nikma va tuzilmani rag'batlantirish bo'yicha ilg'or tajribalar bilan bo'lishishni vaqti keldi. Olmos direktorlari ko'plab imtiyozlarga ega. Yangi unvonlar uchun yuqori pul mukofotlari, hatto ko'proq bonuslar, xalqaro konferensiyalarga sayohat qilish huquqi va sizning maqomingizni belgilaydigan 1-2 dona olmosli noyob oltin nishon va yangi unvon uchun mukofot 60 million so'mdan 100 million so'mgacha Olmos jamoasi tarkibidagi har bir yangi unvonni to'ldirgani uchun 4 kishilik direktorlar ziyofatiga taklif va konferensiyaga yiliga 3 marta sayohat. Sizni eng hashamatli manzillar va eng yaxshi 5 yulduzli mehmonxonalar kutmoqda. Olmos jamoasida unvonlarni to'ldirish uchun bir vaqtning o'zida to'lovlar summasi 240 million so'mni tashkil etadi. Sizning daromadingiz har 3 haftada bir Yevropa kompaniyasining top menejerining daromadiga teng.